azu billahi mina shaytonir rojim bismillahir rohmanir rohiym foydalar mavzusidan 71 birinchi foyda so'zlovchini tenglash odobi bu mavzu yoritilganligining asosiy sabablaridan biri bugungi kunda dars de yoki bir ma'ruza aytilishni ikki xil holati bor hammamizga ma'lum bo'lgan oldida o'tirib bir odamlar bir odamlar bilan yig'ilib dars aytish holati yoki mana internetga darslar joylanganlik holati shu holatlarda ba'zilarda bir odobsizlik uchratiladi tinglovchilarda agar oldingizda hozir bo'lib turgan bir tinglovchi bo'lsa bu tushunarli ya'ni bir gapni gapirishizda haligi gap og'izdan e, chiqmasdan turib yulib ketib xuddiki men ham buni bilaman degandek qilib haligi odam gapirib turadi bu ya'ni tinglovchi gapiruvchini oldida hozir bo'lib turgan paytdagi beodobliklardan biri ikkinchisi mana bu ijtimoiy tarmoqlarda joylangan mavzularda qaraysizki gohida bir ellik minutlik bir dars aytib qo'yasiz biror bir tarmoqqa haligi ellik minutlik darsni bir daqiqasini boshidagini eshitib olib ba'zilar chiqib bir gaplarni gapirib raddiyalar qilib yoki tushunmayapman shu joyini deb yuradi qarasangiz aslida u besh daqiqa keyin o'sha mavzuda gapirilgan bo'ladi uni shubhasi savoliga ham javob bo'ladi uni haligi raddiyasiga ham javob bo'ladi o'sha besh daqiqadan keyin yana eshitsa o'sha turibdi o'sha yerda yo'q u birinchi daqiqasini eshitib birdaniga bir oltin topgan odamdek yozishga tushadi raddiyani yoki bir tushunmovchiligini yozishga tushadi sabr qilib oxirigacha eshitgin degan bir odam yo'q unga shuning uchun ham bu mavzu kerak mavzu so'zlovchini tinglash odobi bor shariatda bu bo'lmasa kishi o'zi ko'p narsalardan mahrum bo'ladi shunchaki odobgina narsa emasda bu odob masalan ya'ni men odobman ho'p mayli odobsizman deyishi mumkinda bir odam yo'q odob odamni ko'p narsalarga erishtiradi odobsizlik ko'p narsalardan mahrum qiladi bunga eng katta misol bizga mavzuga kirishdan avval qur'ondan dalil hizr bilan muso alayhissalom qissasi rasululloh salllohu alayhi vasallam shunday aytganedilarki rhalloh musoni rahm qilsin sabr qilganda edi ko'p yana yaxshiliklarni biz ko'rgan bo'lardik dedilar ko'rdingizmi mana olloh bizga bu ikki e, payg'ambar bilan bu hizr solih bir avliyoni orasida bo'lgan qissada mana shu narsani o'rgatdi payg'ambar bo'lsa ham agarda mana shu sabr bo'lmasa odam yaxshilikdan mahrum bo'lishi mumkin muso alayhissalomi biz hech narsada ayblamaymiz nauzubilla bu ibrat bizga bu bizga ibrat bu shunchaki odamda sabr bo'lmasa bir narsani oxirigacha eshitmasa oxirigacha bir tinglamasa bir voqeani oxirigacha kuzatib keyin xulosa qilib gapirmasa odam tamom ko'p yaxshiliklardan mahrum bo'ladi hatto rasululloh sollallohu alayhi vasallamga qur'on nozil bo'lardi mana qur'on nozil bo'lish vaqtida rasululloh sollallohu alayhi vasallam endi shu qur'onga harislilik qilib ya'ni tezroq yodlab olay esimdan chiqib ketmasin deb qur'on tushuaveradi o'qiverardilar tezroq tezroq yodlab qolay deb quron tushaversa rasululloh o'qiverardilar oxirigachali tushib bo'lmasdan turib shunda oyat tushdi qarang alloh taolo tomonidan bu narsaga tanbeh berdi sallallohu alayhi vasallamga ham <laughs> siz bu qur'on tushayotgan paytda shoshilib uni tezroq yodlab olish uchun tilingizni qimirlatavermang hali u oyatni alloh taolo gapirib tushirib nozil qilib bo'lmasdan turib jabroil alayhissalom uni hali shoshilmang dedi uni jamlab berish sizga qanday qilib qiroat qildirtirib berish bizni zimmamizda agar biz uni o'qib bo'lsak tugatsak keyin ergashing siz mana keyin uni bayon qilib berish bizni zimmamizda dedi ya'ni bir narsani olloh hatto rasulullohhi aytyaptiki bunday to'liq gapirib bo'lmasdan avval shoshilmang u orqasidan qo'shilib takrorlashga bu mavzu kerak narsa juda yam hamma tushunmovchilik shundan chiqadi keyin uni savoliga javob bermasangiz ba'zilari shunaqa qilib haligi elburtdan mavzuni tushunmasdan yozib olgan savolga javob bermasangiz ba'zilar xafa bo'lib qoladi meni savolimga javob bermayapti deydi eshitgan mana oxirida javob berilgan shu yoki nima bizda har birimizga alohida alohida kitob kelishi kerakmi alloh taolo oyatda aytgandek odamlar hammasi o'ziga alohida alohida sahifa berilishini istaydi deydi ya'ni bu e'tiroz tarzidagi gap bu endi hammaga bittadan qur'on tushishi kerak hamma bitta savoliga masalan hammaga bittaga aytilgan hukm hammaga teng bo'laveradi shariatda oyatlar hammaga tegishli hammani o'ziga alohida bittadan dars qilinishi alohida bittadan gapirilishi kerak emas umumiy oyatlardan umumiy hadislardan xulosani oladi hamma biz bu narsalarni hech kimga aubilla haligi bezor bo'lgandan yoki bir zarda qilgandan gapirmaymiz odamlarga yaxshilik ilingandan odamlar mahrum bo'lmasin chunki bu hislat mana aytyapman odamzodni o'zini mahrum qiladi yaxshilikdan bunga biz qayg'urgandan gapiryapmiz endi biz mavzuda yetmish birinchi foydada yozgandik tobeinlardan ato ibn abu robah mashhur tobiin ato ibn robah o'sha kishi aytgan ekanlar gohida ba'zi masalalar ba'zilar kelib gohida menga hadis aytadi ya'ni to ato tobingni oldiga kelib falon hadis de rasululloh lmdan hadis eshitgan kishi bo'lib ba'zilar atoga hadis aytib beradida et, o'zicha ya'ni ato aytadilar shunda men sira eshitmagandek diqqat bilan haligini tinglab turaman ya'ni ya bilamanu hadisingni sendan yaxshi demaydida ba'zilar hozir shunaqaku kim sendan so'rayapti deydi so'radimi men sendan deydi ha so'ragan bo'lmasang ham o eshitib tur keyin gapirasan men uni xuddiki avval eshitmagandek qiynab turaman holbuki bu hadisni u tug'ilishidan avval eshitgan bo'laman deydi ato aytadi u odam bechora bo'lsa kelib bir hadis topgan kishi bo'lib aytib beryapti atoga lekin endi o'sha odamni bunday de hurmatidan uni habsalasini pir qilmaslik uchun varasululloh hadisi hurmatidan hech bo'lmasa u rasulullohni hadisini bo'lmasligi uchun eshitib turiladi oxirigacha bu Adabı, ki kilip, yani çıkayıp, mana tobenlarni hadisga ham nisbatan odobi va o'sha hadisni aytuvchiga ham nisbatan bo'lgan odobi bo'ladi hattoki rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldilariga kofirlar kelib biror narsani aytib bermoqchi bo'lsa bir gaplashmoqchi bo'lsa hatto kofirni gapini bo'lmasdan oxirigacha eshitganlar bugungi kunda musulmonlarga shu narsani tushuntirib bo'lmaydi bir gapingizni oxirigacha eshittirishliigizga qo'yishmaydi mana shunda fitnalar chiqyapti mana keladi kofirlardan biri o'tiba abu valid rasululloh salllohu alyhi vasallamni oldiga kelib rasululloh sallallohu alayhi vasalami yo'llardan qaytarish uchun takliflar qo'yadi ya, ya muhammad deydi de. bilasan sen, sen ichimizdagi sharafli odamsan mulk istasang beraylik xotin istasang uylantiraylik mol istasang xohlaganingcha beraylik deb hamma narsasini taklif qilib taklif qilib taklif qilib chiqib gapirib bo'lgandan keyin rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday aytadilaey abul valid e, bo'ldingmi ichingdagi hamma gapingni to'kib sochdingmi ya'ni qolmadimi ichingda hech narsa deydilar ha bo'ldi degandan keyin rasululoh alym gapirishga kirishadilar endi mendan eshit deydilar keyin rasululloh sallallohu alayhi vassallam unga hamim surasini tanzilda o'qib beradilar fusiat surasini o'qib beradilar ba'zi oyatlarini ya'ni bu yerda bizga mavzumizga tegishli nuqta shuki hatto kofir bo'lsa ham gapirayotganda to'kib sol ichingdagi hammasini keyin mana men mening eshitasan hama biraniga gapiravermaydida masalan munozara bo'lib ketsa ham bir ikkita odamn o'rtasida bugun shunaqa hamma birdaniga gapiraveradi unisi ham gapirvdi o'si ham gapiraveradi ha, u bilan nima yechiladi yoki oddiy oilalardagi misollar er bilan xotin jajl qilib ketsa unisi ham gapiraveradi i ham nima yechiladi bu bilan bir odam gapiradi eshitib turadi keyin o'zi birma bir gapiradi unga gapir hamma qiladi sabr kerak odamga holbuki bugungi kunda odamlarga qarasangiz masalan hozir siz yuqorida aytganimdek bir da'vat qilsangiz yoki bir dars aytsangiz avval besh daqiqasini eshitadida bilaman bo'ldi buni deb yopib qo'yadi odamlar mana qarasangiz kino ko'rganda hamma kinoni aslida ssenariyi bir xil mana hammasi bir xil ayniqsa mana hind kinosini ko'rganlar biladi bu narsani hammasi bir xil shu bir kishi bir kishini yaxshi ko'rib qoladi ota onasi qo'ymaydi keyin shu o'ldirib qo'yadi shu bilan oxirida keyin baxtli bo'ladi tugaydi hamma biladi bu ssenariyni lekin avval besh daqiqasini ko'rgandan hech kim shuni o'chirib qo'ymaydi ya'ni ko'raveradi o'sha narsani boshqacharoq bu deydi mana bu qur'onni hadisni sharhlanganida ham xuddi shunday bitta hadisni ehtimol eshitgan bo'lishingiz mumkin bitta oyatni ehtimol eshitgan bo'lishingiz mumkin yoki bir mavzu sizga tanish tuyulishi mumkin bir odam gapiryapti lekin o'shani erinmasdan eshitish kerak chunki hikmat mo'minni yo'qotgan narsasi uni haligi sahrodan tillani izlagandek izlash kerak bir odam gapirmagan gap boshqa bir odamni gapida chiqib qoladi o'sha hadis sharhida yoki bir oyatni sharhida tafsirida bir odam gapirmagan gap boshqa odam gapiradi uni shu uchun mo'min odam bu narsalarda yaxshilikka harif bo'lishi kerak erinmaslik kerak la'uga ketgan vaqtni mana bunaqa narsalarga sarflaganda odamlar aslida ko'p yaxshiliklarga erishgan bo'lardi va ko'p savollarga javob chiqqan bo'lardi alloh taolo har bimizni xulqimizni go'zal qilis